Aytmoqchi falshi video. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ahli YouTube, sizlar bilan Oybek Qosimov 100 ta biznes loyihamizdagi galdagi biznes soni, ya'ni kichik bizneslardan, uy sharoitida qiladigan bizneslardan o'rtacha 1.5 ming dollardan boshlab, oyiga endi birinchi oyda sarasi bu oyiga chiqmaysiz. 3 biznes o'zi asli 3 oydan 6 oygacha sinaladi. 3 oydan 6 oygacha biznes yurib ketsa, bu yurdi. Agar yurib ketmasa, demak sizga lokatsiya almashtirishga deyiladi. Ya'ni oyiga 500 dollardan 1000 dollarga daromad qilish. U ham 3 oydan keyin, birinchi oyga emas. Qaysi biznes loyihasida gaplashamiz bugun? Qaysi biznes loyihasi qiziq? Juda ko'p loyiha. Do'stlar, haligi internetda rosa trend to'layotgan, hamma blogerlar bitta yoqib yuboryapti, bittasi mashina bilan bosyapti, bittasi loy choplab turib surpayapti. Mana Gipki Kamin yuvilaveradi deb deyilayotgan o'sha Gipki Kamin biznes haqida gaplashamiz. Bu biznes qanchalik yuradimi, yurmaydimi, qanchalik bu narsani to'g'ri ketish kerak, videoda oxirigacha ko'ring va inshaalloh siz ham shu biznes bo'lmasa ham bu boshqa biznesni boshlashdi ilmini olasiz. Aytmoqchi do'stlar, kommentariy yozib qoldiring, qaysi bizneslar sizga qiziq, qaysi bizneslar sizga emas. To'g'ri tushuning. Bizlar rivojlanishimiz sizni pastdagi yozilgan kommentariyingiz, mana qo'yilgan likingiz va podelitsiya tugmasini bosib, qaysidir gruppaga Telegramga jo'natsangiz, siz bizni sizga qandaydir foydamiz tekkan bo'ladi inshaalloh va sizga ham kimgadir foydasi tekkan bo'ladi. Xo'p, Gipki Kamin biznesi qanchalik bu narsa yuradi? Qanchalik buni biznesi zo'r, qanchalik ketadi? Qidirda hamma 1.5 ming dollar, 1000 dollar bilan boshlasa bo'ladi deyapti. O'zi aslida normalni boshlash uchun 1.5 ming dollar pul kerak bo'ladi. Nimaga 1.5 ming dollar pul ketadi? Xo'p. Nimaga? Siriy olgani pul kerak birinchi bo'lib. Mishalka olasiz. Mishalka taxminan 300 dollar atrofida. Mishalka olganingizdan keyin taxtadan materiallar qilasiz. Ya'ni o'sha quritadigan, quritgan jihozlar, keyin taklagan jihozlar. Bular hammasiga obshi 1.5 ming dollar pul ketadi deyishdi. Bulardan galdagina bitta shogirdim Termiz Umid, ya'ni Biagumus biznesi bilan shug'ullangan bola bor, bilasizlar, 5 milliard puldi, tuda-o'yib borgan bola. Kim bu bolani taniydi? Taniganlar taniyman deb yozib qo'yinglar. Mana shu bolaning galdagi biznesi Gipki Kamin. Va shu boladan men yana ham aniqroq ma'lumot olishga harakat qildim. Taxminan, xo'p. Nima qilish kerak? Birinchi bo'lib qo'lingizda nech bo'lsa 1.5 ming dollar pul bo'lish kerak. Kamida 1.5 ming dollar. Undan keyin sizga kamida bu 4 ga 5, 5 ga 5 to'g'risini aytib, kvartirada qilib bo'lmaydi, yana kvartirada bunglatib olmaylar. Hovli uyda 5 ga 5 joyga yer bo'lish kerak. Hech bo'lmasa 4 ga 5 mi, 3 ga 4 mi qilib kattaroq xona bo'lish kerak, bitta xona. Undan keyin bizga 220 volt tok kerak bo'ladi, ya'ni mishalka o'sha qorishmalarni hammasini almashtirish. Kichkinagina agar imkoniyati bo'lsa yana bitta xona bo'lsa zo'r. Bo'lmasa shu xonani o'ziga ma'lum bir qismiga sklad qilib qo'yasiz. Ya'ni skladlarni qilish. Va undan keyin taxminan 100 dollar, 200 dollar reklamaga ketadi. Ve reklama qilmasdan turib, ishim yurishmayapti, bu biznes bo'lmayapti deydiganlar Ford bitta gapda aytgan. 4 dollar pulim bo'lsa, 3 dollarni reklamaga sarf qilaman. Ha, reklama qilmasangiz qattiq pul keladi sizga. O'shuning uchun hech bo'lmasa flyer, bannerlar bor, bilsalaring, hech bo'lmasa boshlanishiga chiroyli qog'ozingizdan bir 20 ta 30 ta odamga tarqatishingiz kerak. Xo'p, jichcha aqabaqa o'tlab ketdim. Uzr so'rayman. Endi necha kishi qiladi? Endi bir kishi ham boshlasa bo'laveradi. Lekin jicha bir kishi uchun ko'proq qiynaladi. Endi har birimiz Allohga shukrlar bo'lsin, akamiz, ukamiz, kimdir bordi. Endi aka-ukalarimiz, o'rtog'imiz, do'stimiz bor. Bironta o'rtog'ingiz sherik qiling, kelishing. Ey o'rta, men pul tikaman, sen birga ishlaymiz, sen bunday qilasan, bunday qilasan. Yaxshilab kelishib oling, o'rtada hani kelishuvni ham iloji boricha bitta yaxshi yurist bilan gaplashing, chunki qonuniy bo'lsin kelishuvingiz. Ikkinchidan ham bitta masjidga borib turib, bitta qorakadan diniy tomondan bir kelishib qo'ying. Chunki hali mushokara, muzoraba degan narsalar bor. Bir-birlarga haqqilarga o'tib ketmasdan harom bo'lib qolmasin nimalaring. Shuni yaxshilab kelishib olganingizdan keyin, undan keyin qiladigan harakatlaring birga 2 kishi ishlagan paytda oyiga bemalol 500 dollar sekin qilaverasizlar. 500 dollarlik mahsulot qilasizlar. Mahsulot chiqarganlaringdan keyin uni endi reklamasi ketadi. Reklamasini qanday qilasiz? Reklamani ko'chalarga o'shib yopishtirishni boshlaysiz. Hech bo'lmasa haligi A4da rasmlarni chiqarib turib, domlarda, hovli mahallalarga Gipki Kamin biznesidan qilamiz deb Telegram kanal ochasiz. Telegram kanalga har xil rasmlarni qo'yasiz. Reklama qilmasangiz ish yurmaydi. Yana ham to'liqroq bu biznesda zo'r yugizib olish uslubi bor. Juda ham oson uslubi bor. Bu uslub turgiz uchun Oybek Qosimovning biznes boshla kursiga taklif qilaman. Mana shu raqam bilan bog'lansalar, ya'ni biznes boshla kursiga yozib qo'yiladi. Endi dars boshlanayotgan bo'lsa tavsiya qilaman, hech bo'lmasa zapisda bo'lib bo'lsa qo'shilib ham qo'shilib olish kerak. No iloji boricha jonliga qo'shilsangiz yaxshi bo'ladi. Har qalay, men ham sizni ko'rib tanib olaman-da.
Biz hem şagirdlerle 8-2 tanışıp kemende yarışki hareket kılamız. Biznes başka kursuzda, mana şu biznesde kalay kalay yürgüzüşünü, örgütlerde kalay kalay marketing kılışını, hemasını oturdu. Kere bolsa, derske yarışı portofolin, biznesde bir yarım yaşı 2000 dolardı, investisiya kılıştı örgütlerimiz, kayırdan bir topu, şeriçiliği bilen biznesde başlaştığım örgüt öğrenmiz. Hop, endi, çündür verdim, bunda mı? Hone, mişalkı, pul kere boladı ve gayret kere boladı, niyet kere boladı. Yaxşı niyet bozum, gazını bozum ben. Ben şu biznesi zor kılamam. Reklamelerde yaratıda sokkalı boğramam. Bir inşallah, oy, niyetim cüda var. İnşallah ben bir maşini alamam. Ve bir ben otanımı umre gecen ötemem, haç gecen ötemem. Bunu yazıp koyuş gerek. Ve hiç olmazsa devol yazıp pat hadi yapıştırıp koyayım. O şey yapıştırırken işhanenize tursun o şey arasında. Motivasyon diken boladı. Motivasyon bana şu devol yapıştırırken nasıl boladı. Ve altı mırıdık yapıp ne? Videoda başlaydı ya. Yani termiz umutman gibi için şuna duvarken, termiz umutla bağlanayım. Bu böyle kimdir 1000 dolar, 2000 dolar, 3000 dolar gördü çeşitli. Umut, ustaz kese 200 dolar gördü yatıp hemen. Ha, kelime kazı 100 dolar gördü yatıp hemen online dedi. Ne kadar yaptı? Dostlar, sağ kanı kılıyız. Mahsat koyuyuz. Maşinele alıyız. Atanamız ömrülerine her şey cönetiyiz. İnşallah niyetimiz yetkiliyiz. Kemin deri yazgınlar, tancağına sağ olsun, plüyle köpeğe geçin. Video devam ettirdik, gittik. Assalamu aleyküm muhterem yurttaşlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvachang biznes bilan shug'ullanaman. Ustozimiz Oybek Qosimovni yaxshi ko'rgan, yaxshi shogirdlardan biribiz. Qo'shimcha biznesimiz o'sha Gipkamin biznesi bilan shug'ullanamiz. Gipkamin biznesini katta qilib, katta ambiyomda boshlagan yigitlardan biriman. Termizda, Surxondaryoda ustozim bitta video qilib tashlang Umidjon deganga bitta video qilgan ishlaringizni, natijalaringizni bitta ko'ray. 100ta biznes degan loyihaga kiritaylik deganga bitta video qilib beryapman. Gipshami biznesi oddiy mana shunaqangi qum deydi. Buni Qashqadaryodan chiqadi, mana shunaqa qumdan mana shunaqangi bir chiroyli fasondagi bir chiroyli ishlarni qilishni imkoniyati bor. Kataloglarimiz bor, ko'rsatib beraman. Ustozimiz so'raganga mana kesilgan tayyor holati qanaqa bo'lishi, devorga yopishtirilishi hamma narsasi bor. Video qilishimdan maqsad ustozimiz shu biznesda agar o'rganaman deganlar bo'lsa, o'rgatasizmi Umidjon deganga albatta ustozlarim bitta video qilib bering dedi, video qilib berdim. Shunda xona kerak, xonani katta kichikligi o'zingizga qaraysiz. Endi bizda kattaroq pul bilan boshlangani uchun taxminan 1.5 ming atrofida, 2 ming atrofida boshlasa bo'ladi. Bizda bitta narsa men shu Oybek Qosimov obunachilariga, shogirdlariga imtiyoz qilib bermoqchiman. 200 dollardan o'rganish va yana bitta imkoniyat onlayn o'rgansang bo'ladi, ya'ni onlayn tushuntirib beriladi hamma narsani, arzonroq bo'ladi. Siz viloyatdan viloyatga kelishingiz shart emas. Qolipda razmerlari, qanday kesilish, hamma narsani razmeri, hamma ma'lumot beriladi va siz ishga tushib ketganingizcha siz bilan birga aloqada bo'lib turiladi. Bizda qayerdan nima olish kerak, qayerga sotish kerak, reklama qanaqa bo'ladi, hamma ma'lumotlar beriladi. Onlayn ham o'rgansangiz bo'ladi. Misol uchun hunar dedik-ku, endi hunar bo'lib qoladi. 100 dollar bilan onlayn o'rganish imkoniyati bor. Mana toshlarimiz 16 tonna tosh olib kelib tushirib qo'yganmiz. Sezon payt chunki sal tortiladi tosh. Shunaqa apparatlar kerak, pushka kerak, mana bunaqa pushkasi bo'ladi, pushka kerak bo'ladi. Qoliplarimiz, shu qo'shiladigan siryollar, pigmentlar va yana bitta narsa bizda qo'shimcha nima bor? Devorga yopishtiriladigan bunaqangi fasondagi devorga yopishtirish bo'yicha 54 xilda fasonimiz bor. Bularni ham agar biznesini qilaman desangiz, uni ham qayerdan olish, arzon joyi, qanaqa chiqarish, buni ham chiqarishda o'rgatiladi. Bu bonus sifatida Gipkamingni o'rganaman deganlarga bonus sifatida o'rgatiladi.
Mana xomashyolarimiz, chiqqan mahsulotlar mana. Mana ustoz, o'zimizning uyimiz, o'zimiz qurgan, sotuvga qurgan uyimiz, o'zimiz uchun qilganmiz. Tashqari ko'rinishda mana ichkarilar. Mana shunday, mana shu hammasi gikshamidan qilingan, oq qoradan qilingan. Sotuvga qurganmiz, sotishga uy qurilishi bo'yicha ham shug'ullanamiz. Tashit 50 yil garantiya xudo xolasa maza qilib ishlatadi. Gipki kaminagi biznesini o'rganaman degan bo'lsa, gipki kamin Surxondaryo territoriyasida kerak desa yoki boshqa viloyatlarga dastavka qilasizmi? O'rganaman desa, aloqa hech qayerda ustoz. Video arasiga qo'shib yuborasiz. Hozir keldim deb kelish niyatim yo'q edi, shuning uchun buni video qilib qo'ydim. Videolarimni ko'rib boradiganlar biladi, bu biznesda biz qo'shimcha yana chuvalchang Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchang biznesi bilan shug'ullanamiz. Bunga bolalarni ishga taylaganmiz. Ikki kishi ishlaydi, bir kishi ishlasa ham bo'ladi, o'zini ahli oilasi bilan yoki farzandi bilan, o'g'li bilan ham shu biznesda qilsa bo'ladi, shu biznesda ishlasa bo'ladi. Qiyin ishimiz, ishi qiyin narsamiz, oson. Agar kimdir shu biznesni qilaman desa, daromad qilaman desa, zo'r. Bizlar katta partiyada boshlanganmiz. Bu yuklar nimaga bunday turibdi? 250 kvadrat 300 kvadratdan tayyor turibdi. Hozir shu o'sha bog'cha, maktablar, kichkina maktablar va bolnitsalarga biz o'sha tavsiyalar berilyapti. Yuklar tayyorlanib, izimma ketim ketilyapti. Mana bularga zakazimiz bor. Shu zakaz uchun shu holatda qilgan. Agar shu biznesni kimdir o'rganaman, qilaman deydiganlar bo'lsa, arzon Oybek Qosimovni shogirdlari uchun, bizni jigarlari uchun, o'zimizda chuvalchangdagi shogirdlarimiz uchun arzon narxda o'rgatamiz. 200 dollardan o'rgatiladi. Yana telefonda gaplashamiz. Agar onlayn o'rganaman desa, onlayn 100 dollar o'rgatiladi va sizga hamma ma'lumot, qayerdan nima olish kerak, hamma narsa o'rgatib beriladi. Agar onlaynda o'qib ko'ngling to'lmasa, 100 dollar to'lab, yana ustiga 100 dollar to'lab, kelib qolgan kamchini o'zim qo'lim bilan qilaman desangiz, kelib qilib ketsangiz ham bo'ladi. 200 dollardan o'rganish imkoniyati bor. Hammaga rahmat video uchun. Yaxshi gaplarda ustozimiz Oybek Qosimovdan kutib qolamiz. Sog' bo'lamiz, sizlarni.